Salam aleykum kanalim obunachilari. Mehmonimiz kanaliga xush kelibsiz. Bu kanalda siz o'zingizga kerakli, qiziqarli, prikol yoki yangi musiqa topishingiz mumkin. Kommentariyamizdan biriga bir do'stimiz shunday izoh qoldiribdi. Aka, iltimos, sizdan internetda pul topish sirlarini yoki programma bo'lsa programmasini o'rgating dedi deb yozib qo'ydi. Biz bu albatta bu narsani o'rgatamiz. Qachonki obunachilarimiz 30tadan ko'p bo'lsa, agar 30tadan ham ko'p bo'lsa, sizlarga YouTube'ni qanaqa qilib rivojlantirish, prosmotr, layk, podpischik, layk bilan podpischikka to'g'risi garantiya bermaymiz, lekin prosmotrni bir kunning ichida 190tadan ko'p yoki 200taga yetkazishni sirini o'rgatamiz. Keyin salkam 100taga yetganda sizlarga qiyinchiliklarni identifikatsiya qilishni, Tojikistonda, Qirg'iziston, O'zbekiston qaysi davlatda bo'lishingizdan qat'iy nazar o'z pasportingizga va o'z nomeringizga identifikatsiya qilishni o'rgatamiz. Atiga 300 rubl Rossiyada 2500 rubl qatdayu 300 rubl qatda. O'zingiz sarmoyasiz. Identifikatsiya super. Sizlarni nimangizni kutib qolaman. Layk, podpisatsiya bosishni unutmang. Kommentariya izoh, o'z izohingizni albatta qoldiring. Render forest.